Global nigoh bilan voqealarni bir qadam oldindan bilib boring va bizga obuna bo'lishni unutmang. Washington Post xabariga ko'ra, Zelenskiy Donbassdan qo'shinlarni olib chiqishga tayyor. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Donbass hududidan Ukraina qurolli kuchlarini chiqarib, demilitarizatsiya qilingan zona yaratishga tayyor. Bu haqda Washington Post gazetasi Kiyev tomonidan taklif etilgan mojironi tartibga solish rejasiga tayanib yozmoqda. Bir qator OVV xabar berishicha, Zelenskiy chorshanba kuni ukrainalik jurnalistlar bilan muloqot chog'ida mojironi hal etish bo'yicha reja loyihasini taqdim etgan. Rejada Kiyev Rossiya hududlaridan qo'shinlarini olib chiqishdan bosh tortishi qayd etilgan, biroq Rossiyaga Dnepropetrovsk, Nikolayev, Sumi va Xarkov viloyatlaridan chiqib ketish taklif qilinmoqda. Shuningdek, Ukraina Zaporojye atom elektr stansiyasini Rossiya ishtirokisiz AQSh bilan birgalikda nazorat qilishni xohlaydi. 20 banddan iborat reja loyihasida Qrim va Donbassni Rossiya hududi sifatida tan olish, shuningdek, Ukrainaning NATOga a'zo bo'lmasligi majburiyati haqidagi bandlar mavjud emas. DNR, LNR, Xerson va Zaporojye viloyatlarining Rossiya Federatsiyasi tarkibiga qo'shilish bo'yicha referendumlari 2022-yil 23-27 sentyabr kunlari bo'lib o'tgan. 100% byulletenlar qayta ishlangach, DNRda 99,23%, LNRda 98,42%, Xerson viloyatida 87,05% va Zaporojye viloyatida 93,11% ovoz Rossiya tarkibiga qo'shilish tarafdori bo'lgan. Rossiya prezidenti Vladimir Putin 2022-yil 30 sentyabr kuni Kremlda ushbu referendumlar yakunlari bo'yicha chiqish qilib, yangi hududlarni Rossiya tarkibiga qabul qilish to'g'risidagi shartnomalarni imzolagan. KXDR Yaponiyani Ukrainadagi vaziyatdan harbiylashuv uchun foydalanayotganlikda aybladi. Yaponiya Ukrainadagi inqirozdan harbiylashuv yo'lini ilgari surish va yadro quroliga ega bo'lish yo'llarini izlash uchun foydalandi. Bu haqda KXDR Tashqi ishlar vazirligining Yaponiya tadqiqotlari instituti direktori tomonidan berilgan va Koreya Markaziy telegraf agentligi tarqatgan matbuot bayonotida aytiladi. Bayonotda ta'kidlanishicha, Yaponiya hozirgi hukumati avvalgi kabinetlarga qaraganda yanada xavfli harbiy qadamlar tashlamoqda va xavfsizlik siyosatini izchil ravishda mamlakatni harbiy davlatga aylantirish tomon o'zgartirmoqda. Pxenyanda oldindan zarba berish salohiyatining kuchaytirilishi, qurol eksportiga qo'yilgan cheklovlarning yumshatilishi hamda 3 yadro tamoyilining qayta ko'rib chiqilishi yadro qurolini qo'lga kiritish niyati mavjudligining belgisi sifatida baholanmoqda. Bayonotda shuningdek, bu qadamlar Yaponiya yuqori lavozimli amaldorlarining yadro quroliga egalik qilish mumkinligi haqidagi ochiq bayonotlari bilan birga kechayotgani alohida qayd etiladi. KXDR bahosiga ko'ra, bu Yaponiya siyosiy doiralarida chuqur ildiz o'tgan yo'nalishdan dalolat beradi va mamlakat konstitutsiyasi hamda xalqaro huquqqa zid hisoblanadi. Barchaga ma'lumki, Yaponiya Ukrainadagi vaziyatdan foydalanib, AQShning yadro qurolini o'z hududida joylashtirish va uni birgalikda qo'llashga qaratilgan yadro qurolidan birgalikda foydalanish nazariyasini ilgari surdi hamda anglosaksonlarning yadro alyansi bo'lgan AUKUSga aralashishga urindi. Shu tariqa u yadro quroliga ega bo'lish imkoniyati va yo'lini qat'iy izlab keldi, deb yozadi rasmiy. U Yaponiyani harbiy jinoyatchi davlat deb ataydi va yadrosiz dunyo haqidagi ochiq bayonotlar bilan bir vaqtda yadro quroliga kirish uchun yashirin urinishlar olib borilayotganini ta'kidlaydi. KXDR bahosiga ko'ra, bu mintaqaviy va global xavfsizlikka tahdid soladi. Avvalroq 15 noyabr kuni Yaponiya gazetasi Mainichi Shinbun hukumat va hukmron koalitsiyadagi manbalarga tayanib, Yaponiya bosh vaziri Sanai Takaichi milliy xavfsizlik hujjatlarini yangilash munosabati bilan 3 yadro tamoyilini qayta ko'rib chiqish bo'yicha partiya ichidagi muhokamani boshlash masalasini ko'rib chiqayotganini xabar qilgan edi. Noyabr oxirida Rossiya TIV rasmiy vakili Mariya Zakharova Yaponiya hukumatining bunday harakatlari Osiyo Tinch okeani mintaqasida keskinlikning kuchayishiga olib kelayotganini ta'kidladi.
Ikkinchi jahon urushidan so'ng Yaponiya 1971-yilda bosh vazir Eisaku Sato tomonidan ishlab chiqilgan va parlament tomonidan ma'qul qilingan cheklovchi qoidalarni qabul qilgan. Bu qoidalarga ko'ra Yaponiya yadro qurolini ishlab chiqarmaydi, o'z hududida saqlamaydi va mamlakatga olib kirmaydi. Bu AQSh tomonidan Hirosima va Nagasakiga tashlangan atom bombalaridan keyin shakllangan Yaponiya milliy mafkurasidan bir qismidir. 2022-yili dekabrida Yaponiya mudofaa va xavfsizlik bo'yicha 3 ta asosiy hujjatni qabul qildi. Milliy xavfsizlikni ta'minlash strategiyasi mudofaa sohasidagi tashqi muomalalarni asosiy yo'nalishlarini belgilaydi. Milliy mudofaa strategiyasi mudofaa maqsadlari va vositalarini belgilaydi. Mudofaa salohiyatini ta'minlash rejasi mudofaa xarajatlari va qurollanish ko'lamini belgilaydi. Bu 3 hujjatda Yaponiya mudofaa xarajatlarini 2027-yilga borib, 2022-yil darajasidan 2% yayimgacha oshirish ko'zda tutilgan. Bu taxminan 11 trillion yenani tashkil etadi. 2022-yil kursi bo'yicha 81 milliard dollar, hozirgi kurs bo'yicha 71,2 milliard dollar. Avval harbiy xarajatlar yayimning taxminan 1,2% tashkil etgan. 2023-2027 yillari oralig'ida 5 yil uchun umumiy mudofaa byudjeti rejalarga ko'ra 43 trillion yenaga, hozirgi kurs bo'yicha 281 milliard dollarga yetishi kerak. Milliy xavfsizlikni ta'minlash strategiyasi va milliy mudofaa strategiyasida javob zarba berish imkoniyatlari, ya'ni raqib bazalarini nishonga olish qobiliyatiga ega bo'lish belgilangan. Avval bu imkoniyatlar Yaponiyaning o'zini mudofaa qilish huquqi doirasida nazarda tutilgan, biroq hujjatlarda aniq qayd etilmagan. Bu o'zgarish Yaponiya mudofaa siyosatidagi muhim Global nigoh bilan voqealarni bir qadam oldindan bilib boring va bizga obuna bo'lishni unutmang.